Mana shunaqangi такой сумочка larni hayitga sovg'aga olsanglar ham bo'ladi, o'zinglarga bahorga ham har xil kiyimlar bilan olsanglar bo'ladi. Narxini 99 ming so'mdan qilib qo'ydim. Endi sizlarga обзор qilib beraman. Kelinglar. Buni rangini ko'ringlar. Качество si juda ham chiroyli. Har xil kiyiminglar bilan moslab olsanglar bo'ladi. Undan tashqari mana buni qaranglar rangini. Mana bunisini qaranglar. Shunaqa chiroyli, ichiga telefoninglar и o'zinglarni kerakli narsanglar hammasi sig'adi. Undan tashqari mana bunaqa uzun qilib taqib olsanglar ham bo'ladi. Ranglarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Zaralarni ham mana bunaqalaridan bor. Opa, mana buni qaranglar, shirinligini ko'ryapsizlarmi? Qanaqa такой модный bo'lib turadi-da. Спортивный kiyimlar bilan ham ushlab ketsanglar bo'ladi mana buni. Narxi o'sha New Choice'ga kelasizlar, 99 ming so'mdan mana shu yerga xohlaganinglarni tanlab olib ketasizlar. Bu rangi bor. Qorasini qaranglar, shirinligini. Sevasizlar hozir bardoyi.